Bankka bosh to'lov arzonroq pul bilan chiqadigan mashina qidirib yurganlar uchun 2023 yil mexanika Gentramiz keldi. Американка, faralar turibdi. Avtomat diskalar, uchinchi pozitsiya, 2023 yil. Ikkitami, uchtami bunday mayda mayda пятно lar bor ekan, balon holatlari ham. Mashinamiz yuvilmagan holatga. Mana shuncha 60 000 yurgan ekan, чехол, эвакопарка lar mana 60 000 yurgan. Mana обогрев. Salon holatlari yaxshi holatga turibdi. Bosh to'lovi, xullas, 200 dollar boshlang'ich to'lov bilan chiqarib beriladi. 4,5 milliondan oylik to'lov, 2023 yil, avtomat diskalarda. Mana shuncha mana metanlari bor, to'rtinchi поколение. Aloqaga chiqaverasizlar, egasidan прямой qo'yib yuboryapmiz. Narxi ham arzon, 2023 mexanika Gentra tayyor keldi. 4,5 million oylik to'lovi, 200 dollar boshlang'ich to'lov bilan chiqarib beramiz. Aloqaga chiqsanglar, naqd pulga ham gaplashaveramiz. Moshinchani holati tiniq, mana. Kelib bemalol tekshirib, haydab ko'raverasizlar. Layk, подписка ni unutmanglar faqat.